Navbatdagi lavhamiz esa Andijondan tayyorlangan. Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti Andijon viloyat boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan navbatdagi tadbirda pirotexnika vositalarining noqonuniy savdosiga chek qo'yildi. Huquq tartibot organlari tomonidan pirotexnika vositalarining noqonuniy aylanmasiga qarshi kurashish ishlari tizimli tarzda davom ettirilmoqda. Bosh prokuratura huzuridagi departamentning Andijon viloyat boshqarmasi tomonidan navbatdagi huquqbuzarlik fosh etildi. Xususan Andijon tumanida o'tkazilgan pirotexnika vositalarining noqonuniy aylanishini oldini olishga qaratilgan tezkor tadbir davomida bir guruh fuqarolar o'zaro til biriktirib, Andijon tumani Qoratut mahallasi hududidagi xonadonda xavflilik darajasi yuqori bo'lgan umumiy qiymati 86.4 million so'mlik jami 96 ming dona xorijda ishlab chiqarilgan pirotexnik vositalarni yangi yil bayrami arafasida sotish maqsadida saqlab kelayotganliklari aniqlangan. Ma'lumot o'rnida aytish mumkinki, pirotexnika buyumlarining qonunga xilof muomalasi uchun javobgarlik qat'iy belgilangan. Mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 250-1 moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Sardor Bayotajonov, o'tkir Andijon yoshlar.